assalomu alaykum aziz do'stlar bugungi darsimizda videoning ustiga rasmlar qo'yishni o'rganamiz yani qanday masalan mana zuho namozi qanday o'qiladi degan video to'g'rimi mana ustida rasmi bor masalan e'tibor bersangiz zuho namozi и vaqtlari ham bor deyilgan qarang mana ho'p shu videoni ustiga man rasm qo'yildin ustiga olb borsangiz kadrlar chiqadi mana bunga ham mana ustiga qarang rasmlar qo'yilgan agar videoning ustida rasm bo'lmasa u videoni qanaqa ka ekanligini bilib bo'lmaydi asosan insonlar man o'zim ham shunaqa birinchi rasmiga ko'z tushadi to'g'rimi tagidagi rasmni o'qib o'tirmaysizku birinchi rasmga qaraysiz ha deb kirasiz agar rasmiga ko'zi tushmasa bunday qiziqsangiz tagini o'qib ko'rishingiz mumkin demak bugungi mavzumiz shunaqa mana rasm qo'yishni o'rganamiz e'tibor bersangiz rasm juda judayam chiroyli tushgan mana hamma tarafni egallab turibdi ayrim rasmlarga e'tibor berasiz juda judayam bir qiyshiq mishiq ekranni g'alati egallab oladi bormikan bunaqa bizda hozir ko'raylikchi pastroqqa tushib mana e'tibor bersangiz mana tommi jerri mana qarang mana ko'ryapsizmi man, ikkita taraf qora bo'lib oshiq bo'lib qolgan ko'ryapsizmi bu rasmni xato qo'yishdan dalolat beradi hozir shunaqa qanday to'g'ri qo'yishni o'rganamiz birinchi navbatda keying kanalga kirib olaylik youtube studiyaga kiramiz bugungi kanalimiz kunlik namoz vaqtlari degan kanalda sinab ko'ramiz buni hop kontentga kiramiz hama e'tibor beradigan bo'lsangiz bu masalan shayxni rasmlari qo'yilgan lekin asosiy videoning nimasi yo'q mazmuni yo'q shuning uchun mana shu videoga hozir mana qalamchani bosib birgalikda rasm tanlaymiz hozir ho'p rasm qo'yish uchun mana bu yoqdan tavsiya qilingan rasmlarni qo'ysangiz bo'ladi masalan buni ustiga bitta bosib сохранi bossangiz seyfni сохрт bo'lib qoladi lekin o'zingiz mana bu yerda yuklaganingiz yaxshi endi qarang bu buyoqqa biz rasm yuklash uchun rasmni hajmi degan narsa ham borda keyin bu yoqdan chiqib ketay man просто так paytda sizga ko'rsatib beraman qarang mana paytga kiraman oddiy paytda tayyorlasa ham bo'ladi rasmni uh aynan bir maxsus programma shart emas mana paytga kirdimda shu paytdan keling hozir bunday qilib olamiz birinchi navbatda bunday bir rasmni d to'rtburchik tarafini belgilab oldik deylik mana misol uchunda endi masalan mana qizil rangda belgilab oldim qarang bitta asosiy narsa nima belgilashdan oldingi narsa biz rasmda nima dedik formati bor dedik to'g'rimi o'sha formatni aytib o'taman qarang rasmingizni formati 1600 ga 900 bo'lishi kerak tushunarlia mana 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 shu formatda bo'lishi kerak hisoblanadi rasm mana mana shu formatda qilsangiz rasmingiz boyagindek juda ham akkuratni holatda videoini to'liq egallab akkuratni turadi endi qarang siz rasmni qanday qilib mana shu formatda qilishingiz kerak shuni gaplashamiz buning uchun masalan siz keling bir rasm bor deb tasavvur qilaylik mana hozir kompyuradan chiqib ketaman istalgan bitta rasm masalan mana mana shuni hozir nday Paint orqali ochib ko'raman Paint orqali ochib ko'rsangiz mana rasmni hajmi yozilgan mana qarang mana past yoziib turibdi sakkiz yuzga sakkiz ko'ryapsizmi agar mana shu rasmni qo'yadigan bo'lsangiz juda ham xato bo'lib qoladi qarang Men sizga hozir mana shuni ko'rsatib beraman mana rasm yuklash qilamiz masalan aka deb yozib qo'yganman buni chunki aka uchun tabrikash mana ko'ryapsizmi rasm juda ham g'alati bo'lib qoldi endi qarang shu rasmni payt orqali ochasiz payt orqali ochasizda и mana aytib o'tganimdek rasmni mana bu yerda hajmi turibdi mana pastda sakkiz yuzga sakkiz yuz man nechi bo'lishi kerak dedim bir ming olti yuzga mana bi bunday cho'zsangiz rasmni mana mana bunday cho'zsangiz mana hozir qarang bir ming olti yuz qilaman bir ming olti yuzga pasti to'qqiz yuz bo'lishi kerak dedi mana e'tibor beryapsizmi pastdagi narsa harakatlanyapti hozir ko'rsataman man sizga tepaga mana bir ming olti yuzga to'qqiz yuz bo'ldi e, hajmi ko'rdingizmi endi shu rasmni qo'ysangiz аккуратный holatda bo'ladi endi bu rasmni mana qarang bunday belgilab olasiz endi bunday cho'zadigan bo'lsangiz rasm masaan katta kichik bo'ladi mana ko'rdingizmi qanday bo'ldi rasm bir ming olti yuzga to'qqiz yuz bo'ldi endi qarang rasmni soxranit qilaman i e, manqa youtubega kiradigan bo'lsam youtu kiraman mana aka degan rasm belgilaydigan bo'lsa mana ko'rdingizmi? 100% foiz egalladi ko'rdingizmi qanchalik darajada mana e'tibor berish kerak rasm qo'yishga ham manimcha sizga yoqdi deb o'ylayman mana qarang akkuratni bo'lib to'liq rasm deganlar. siz ham istalgan rasmni hozir ko'rsatib berdim-ku. hozir ko'rsatib bergan holatimda mana masalan man, z man, 1 degan rasm mana paytni ochadigan bo'lsangiz mana zuho namoz vaqti mana qarang 1600 ga 900. rasmni qo'yadigan bo'lsangiz juda ham аккуратный holatda tushadi Tushundingizmi? rasmni mana shunaqa holatda mana hozir ko'rsatib berganimdek mana hozir biz aka deb yozib qo'ydik nomini mana ko'rdingizmi rasm chiroyli bo'lib bir ming olti yuzga to'qqiz yuz bo'lsa videoning ustida juda chiroyli holatda bo'lar ekan endi mana rasmni yuklaganingizdan keyin bitta seyf tugmasini bitta bosadigan bo'lsangiz rasm mana seyfni bitta bossa mana ustiga qo'yildi ko'rdingizmi hop mana bu videoni ustiga rasm qo'yishim juda ham muhim hisoblanadi chunki bu inson unday videoga qarab bu qanaqa rasm ekan qanaqa video bu asosiy maqsadi videoni shular haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishadi shuning uchun videoni rasmini ham qo'yishga e'tibor berish kerak hop keyin mana nomlari bu buyogend bular haqida mana chuqur kirib ketmaymiz buguncha faqatgina shu videoga nima qildik rasm qo'yishni o'rgandik mana keyin mana rasmni hozim o'zgartirib qo'ydim endi bu yog'i o'zingizga havola o'zgartirib qo'ysangiz o'zgartirib yana qo'yaverasiz hop keyingi masala bizda o'zi videoni uzunligi o'zi 8 minut bo'lsa yaxshida pul ishlaydigan inson bo'lsangiz masalan siz ertaga youtubedan pul qilmoqchi bo'lsangiz videoingizning uzunligi 8 minutdan oshsin nega bilasizmi chunki 8 minutdan şey videongiz oshaydigan bo'lsa u videoga ko'proq reklama qo'ysa bo'ladi-da. ya'niki u video orqali ko'proq pul ishlasa bo'ladi degan nima ma'no kelib chiqyapti shuning uchun hozir man o'zi videomiz tugadi mana shu yerda rostni aytaman tushuntirib bo'ldim уже videosiga rasm qo'yishdi mana уже videomiz mana man etgan zapisim olti minutdan o'tdi sakkiz minutdan o'tish kerak chunki man bu yerda plu ishlashim mumkin bu videoda. shuning uchun videoni uzunligini sakkiz minutdan o'tkazib qo'yishga harakat qilaman nimalardir hozir sizga yana tushuntirishim mumkin keling mana qo'shimcha tarzda aytib ketay yana E videoni ko'rayotganingizda mana videoni oxirgi qismi bo'ladi-yu. oxirgi qismida bilasizmi mana bunaqa videolar chiqadi mana bu narsani mana end screen degan joyi bor mana end skrienni bosadigan bo'lsangiz hop mana masalan bittasini belgilaysiz mana eng zo'r videoni chiqarib beradi yana mana plyusni bosib mana yana yeah. eng zo'r videoni qo'ysangiz bo'ladi yoki bo'lmasa yana pilyusni bosib mana playlist qo'ysangiz ham bo'ladi mana masalan mana ma shu mana pl bunaqa qizarib qoladigan bo'lsai sal teparoq ko'tarishingiz kerak mana bir biriga mo'shatib bermaslik kerakda mana a kanal qo'yib qo'ysaniz ham bo'lad lekin manga afzali kanalni emas mana shu şey, pleylist yoki videoni qo'yib Kop, qo'yish afzal hisoblanadi mana Ko'rdingizmi? sefe tugmasini bitta bosadigan bo'lsangiz mana endi video tugayotgan paytida bor borda keyin musiqadan ehtiyot bo'ling musiqasi bor video pul ishlamaydi bilib pulor zho namozimizni va uning so'ngida yuz marta o'qiydigan bu kadrdan ham muallif tushishi mumkinda xullas oxirgi yigirma sekundda endi kadr ham tushadi qarang mana bu rasmchi ham bor ko'ryapsizmi mana bossangiz odam ulanadi bu ham odam ko'paytirish katta yordam beradi bu narsani mayli keyingi darsdaam alohida video qilaman bugun manimcha rasm qo'yishni tushundingiz a bugun rasm qo'yhishni asosiy maqsadi youtubeda yo'q rolikni o'rgatdim deb o'ylayman shu hajmiga bir ming olti yuzga to'qqiz yuz bo'lishiga e'tibor berasiz shu yerda darsimizni tuzatamiz video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasiz Bitta bittakommentry yozib qo'yangiz ham xursand bo'laman chunki eslab qolingda nega like so'raydi blogerlar agar siz videoga bitta like bossangiz, u normal kanal bo'lsa rost gap, normal kanal bo'ladigan bo'lsa bitta like laykni orqasidan ta prosmotr bo'ladi bu nima degani masalan bitta videoga 100 ta like bosilsa kamida 1000 ta prosmotr bo'lishiga men kafolat beraman mana shunaqa narsa degan. salomat bo'lasiz